Nechi bo'ldi sanoati? Ah. E? Yo. Kizir qalaysan, o'rtoq? Ay aka. Nima ko'ryapsan? Yo'q, qo'lga qo'l beramiz. Ana bo'ldi. Mana bo'ldi. Bo'ldi. Bir bo'ldi. Nimaga keluvding? Men yo'qla. Oh, turdingmi? Ha, turdim. Oh, mazza qilib uxlabman. Voy, boshim. Oh. Ey, Boshim yomon og'riyapti. Kecha anavi kitoblaringni yulib oldim. Kechqurun bir turib, mana 3 ta kitobingni o'qidim. Rahmat, mana senga qaytib olaver. Rahmat kitoblaring uchun. Kravatingni olgin. O'zing uyingga qo'yasan. Kravatim esimdan chiqibdi. Hozir men ishimni qilib olay. Ol. E. Men ishimni qilib olay hozir, xo'pmi? Oyiga qancha topshyapsan? Sir bo'lmasa. Oyiga taxminan 40-50 dollar topaman. O, ko'p toparkansan. O'sha menda non bor. Ha. A menda esa ovqat bor. Kartoshka. Yangi versiyalarda kartoshkani lavaga otsang pishib qoladi. Nima? Keyin olsa bo'ladi? Ha, agar olsang qo'ling kuyib joning ketadi. Ovga chiqamizmi kechga? Day. Hozir. Ой-ой-ой-ой-ой, что это? Nima u? Qayerdasan o'zi? Bilmadim, men boyni uydaman. Kelsang bilasan nimaligini. Nima bor ekan yerda? Bu rais buvani uyiga kirma, chiq! Nimaga? Nima qilyapsan? Bu rais buvani uyi. Nima bor? Keterish bor. Ketdi. Ya bu Rais buva qochib ketadi. Rais buva. Ha, Rais buva yomg'ir chaqiradi. Jahli chiqqanmi? Voy, yur men. Ya, abjuramisan? Yo'q, men bu qishloqni bo'riman. Voy. Bo'r degani o'g'ri degani. Men sekretni sandig'imga solamiz. Verstakni sol. Xo'sh, nima qilamiz endi? Man ketib ularni maydalashtirib o'tirmayman, shuning uchun bitta narsaga aylantirib olaman. Va uy qilasanmi almazda? Yo'q. Ha, mening omadim bor. Seni ham omading bor. Mening omadim judayam bor. Ayniqsa ikkita bo'lganimizda. Kechki ovga chiqamiz. Unutma, unutma. Hozir ham chiqib olsak bo'ladi, lekin yomg'ir yog'adi. Qayoqqa yashayapsan sen? Men yashirmayman. Prostagina solib qo'ysam, yigit pishadi. Ha, Ustungi go'shtni kelinni hammasi tashlasa, hozir. kitoblarni olib qolaman. Xo'p, hozir ovga chiqamiz va ozgina daraxt chopib kelamiz. Chopdimmi? Yur, Krisa. Nima qora? 106 narsa beradi. Paxta yo'q. Yo'q. Yur, shuncha nomni paxta olib hozir kelamiz. Pastga tushaylik, bu qishloq tepada joylashganda. Voy, zombilarni! Nima ko'p ekan? Uchta zombi. Kolleksiya kerak bo'ladi. Uchta zombi bor. Что-то zombilar chapyapti bizga. Pastga tushib. Yo'q. Ey. Namcha qorong'i. Foto birga. Tepaga chiq. Yo'q. Ana daraxt qaziylik. Pastdan daraxt qaziysan. Ha, daraxt bu yerga ko'p. Chunki tepada qazisa eshittirak yozasizlar. Oy oy oy. Men shu yoqdan qazmasam odam emasman. Nimaga judayam ko'p nima? Bunaqa древесина. Men shu qora daraxtlarni jigarrang daraxtlarni alohida. O'sha Bizning daraxtimizni o'zimiz o'ylab topgan Короче, shu yerda yana bitta uycha bor. Uyda kimniki deb o'ylaysan shu? Bilmadim. Men eski uycham bo'lsa kerak. Men eski uyda yashaganman va ovqatim yo'q. Ovqatim yo'q. Och qolaman deb. Yo'q. Stop. Ikkitasini yeydi. Ikkita nima, ikkitasini? Mana bu kolleksiyani. Shularni ham kartoshka. Men tashlaganimni. Короче, kolleksiya qilyapman. Suv! Suv nimaga suv? Hoppa, qo'y paydo bo'ldi. Menimcha qo'ydan narsa bo'ladi. Bitta udarga o'ldi. Qo'rni kolleksiya kerak bo'ladi. Так. Ey, qishloqni yo'qotib qo'ymaylik. Ana tepada shularni bilaylik joylarda. Shakar qamish kerak bo'ladi bizaga. Shakar qamish ham. Ana shakar qamish kerak bo'ladi. Ha. Hozir bizga temir kerak. Yur, shaxtaga tushib chiqamiz. O'sha yerda shaxta bor, unga tushib kerak. O'zi asfalt videolarni ko'rganmisan? Ha. Ana xonadonda misol uchta blok bu yoqqa keyin pastga qarasa olmos chiqadi degan o'xshaydi, o'zini ko'ramizmi? Давай. Menda lekin kepkam yo'q. Senda lopat qo'yaymi? Evet, ko'ramiz. Parkur. Keyingi videoni parkur qilamizmi, o'rtoq? Keyingi videoda parkur qilamizmi? Qayerdan chiqding tepaga? Shuni chiqdim. Parkur chiqdim. Shag'ali joyga ketyapman. Hozir graviy tushib qolar. Graviyni olib nima qilamiz? Otga beramiz. Oyimizga topar, lava. Hoppa, daraxt tushdi. Daraxt tushdi. Hoppa. Mol. Go'sht. Bu harom emas. Demak, yesa bo'ladi. Parkurlar shunaqa chiqib ketuvga to'g'ri. Bu Demak, nima qilamiz? Menimcha yetadi. Yetadi. Fakullar ekan, oling. Bunaqa kerak bo'ladi. Tepadami? Qishloqqa bordingmi sen? Ha. Qishloqqa fakullar qo'yadi. Hamma fakullar bo'lib oling. Yo'q, shart emas. Nima shart emas? Sen uyning ichiga pechka qo'ygansan, ha? Ha. Pechkam bor. Va ikkita pechkam bor. Ko'ramiz. Urma. Yo'q. Parkur tushmadim men. Yo'q, eshikdan. Buzildimi eshigim? Yaxshi. To'xta, sen yangi youtubersan, ha? Yangi youtuberni havas qilaman. Endi birinchi. Mana lama ya. Ha. Bu yoqda tupur. Oy, Creeper. Tupur. Birga bir urushib ko'ramiz Zabur. Timur. I, ustiga o'tirsana. Musulmon chaqirib. I, qara. Mana qara. Ko'rasan, tepaga qaray. Ko'ryapman. Yo'q, o'rnayapti. I, mana qara. Eshigi ochiq turibdi. Hech tushunaman. Soat bor ekan mana. Просто. Hı? Soat bor ekan, bila olasanmi qancha bo'lganini? Necha bo'lganini? Soat 3 yo'qdi. Kechqurungimi? Ha? Oho, shu yerda sakrab tirik qolamanmi? Katta sakrab. Shu yerda. Ha? Ha, baribir suv bor. Yo'q. Men tushaymi? Ya, tur, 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 tur. Voy! Endi sakra. Sakra. Oo. Va pechkadan. Qilmizmi? Hozir. To'xta. Men sinov ko'raman. Achigan tomatoni videoga nima bo'larkan. Go'shtini pishirdi. Wow. Oy, Ikki, uch, to'rt. Ko'rma. To'rt marta urdi. Men bitta jon ketyapman. Steak bor? O'zimda bitta. Mana pishirib beraman. Sabzing bormi? Bor. To'qqizta oldim. Olib. Yo'rdi. O'tirdi. Taxta boradi. Ha. O'tdi. Ertagacha. O'rtoq, manimcha bu videoni уже tugatsak ham bo'ladi. Menimcha уже 16 minut bo'libdi. Video bo'layotganda. Xayrlashamizmi? Keyingi videoda nima? Keyingi video 50 ta likedan keyin keyingi videoni chiqaramiz. Shuning uchun ham Kizir kanaliga o'tib obuna bo'lib qo'yamiz va Kizir kanalida o'tib menga obuna bo'lib va Kizir kanaliga obuna bo'lib qo'yamiz va keyingi videoga, agar keyingi video chiqsin deganlar, bu video qisqa bo'lgan bo'lsa, keyingi video chiqsin deganlar like bosib, podpiska bosib qo'yamiz. Mana Kizirni o'zi mana ovozlarigacha gapirgan. Yoy, yey. Salom. Xayrlashamiz. Salom alaykum. Xayrlashish qanaqa edi? O'zing Yo'q, xayrlash. Hammaga xayr, obunachilar. Men sizlar bilan Kizir bo'ldim. Bu video yoqqan bo'lsa like va podpiska bosing. Albatta komment yozishni ham unutmang. O'z fikringizni bildiring. Bu bizga juda ham qiziq. O'qiymiz. Yaxshi, xayrlashsa ham bo'ladi. Hammaga xayr do'stlar, bo'lmasa video qiziq bo'lgan bo'lsa like bosib, podpiska bosib qo'yamiz. Xayr.